Dada, hamsoya chiqdi uydan. Voy, jonim, qayerga ketyapti? Hamsiya, og'irmang. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Qayerga ketyapsiz? Ha, bozorga ketayotgandim. Mana boring. Nima qilasiz? Narsa varsa olsangiz, kartochkalaringizni ko'tarishib kelaman. Ha, yo'q, gap bo'ladi. Qishloqda baribir. Ha, mana 5000. Manga bitta одноразовый бритва olib keling. Burtim olamanda. Хорошо. Rahmat, jonim. Ha? Beva ayol ko'nglini olish. Anadan mixlis. Hey, welgaysan san. Nima qilyapman, nima ishing bor? Hey, ana Shamsiyani ko'nglini olishim kerak, ololmayapman. Agar ko'nglini olsam, sanga ham ona bo'ladi, bacham. Dada, man kinolarda ko'rganman. Unga kimdir hujum qilmoqchi bo'ladi, keyin siz uni qutqarasiz, sizga ko'ngil tushib qoladi. Rosta. Ha. Zo'r fikr-ku. Сука, вот to'xta. Hamsiyamdan narda to'xta, yo'q. Hamsiyajon, mana sizni qutqardim. Yomon urdim-a, agarga meyli. She, o'zi bilasizmi, sizda qalqon yigit menga kerak-da. Rahmat, hamsiya. Bacham, yaxshimisan? Shunchalik ham uradlam, dada. U ko'z, ha, endi berilib ketdim, bacham, kechirasan. Lekin muhimi, men unga yoqdim. Yoqdingmi? Ha, endi uni yoqaman. Senga onacha olib kelaman, ha? Ha. Bo'l. Ci sorriso, ci tomar.